Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mavludaxon opa, siz bo'lasizmi? Ha? Yaxshimisiz, salomatmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni erta tongdan? Yo'q. Avvalambor, bugungi qarshi olgan yoshingiz Allohimizga suyukli banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan shukronalik ayyom tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Allohim inom etgan har bir kuningiz fayz va barokatga to'la bo'lsin. Kaftingizni ochib so'ragan barcha ezgu niyatlaringiz, go'zal duoyu istaklaringizga yaratgan Robbim sizni yetkazsin ilohim. Ayni damda tabriklar va qutlovlar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Aynan bugun yaqin bir insonlaringiz sizga atalgan chiroyli tabriknomalarni, go'zal dil izhorlarni biz orqali sizga yetkazishni niyat qilgan ekanlar. Nima deb o'ylaysiz? Qay bir yaqin insonlaringiz mana shunday samimiy tilaklarni siz uchun yo'llagan bo'lishlari mumkin? Balkim ota-onamdir, balkim singlimdir, balkim o'rtoqlarimdir. Keling, mana shu sizga sir bo'lib qo'ya qolsin, chunki o'zlari syurpriz tarzida sizga yetkazishni xohladilar. Ijozat bersangiz, mana shu qadrli insoningizni sizga atalgan chiroyli dilnomalarni Alloh qodir qilguncha o'z egasiga, ya'ni sizga o'qib eshittirib bersam, maylimi? Mayli. Rahmat, tashakkur. Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonimiz, qadrli insonimiz. Sizni bugungi tavallud topgan kuningiz, shukronalik ayyomingiz bilan chin dildan samimiy muborakbod etamiz. Sizga Robbim Rahmonimdan eng ezgu, eng chiroyli tilaklarni tilab qolamiz. Ilohim, umri joningiz uzun, tanu joningiz sog' salomat bo'lsin. Doimo yuzingizdan kulgu tabassum arimasin. Aziz boshingiz hamisha omon bo'lsin. Oilangiz, yaqinlaringiz, do'stlaringiz baxtiga hamisha omon bo'ling. Ilohim, umringiz so'ngiga qadar baxtlar, shodliklar, shodiyona kunlar eshik qoqib kelaversin. Shodiyona kunlaringizni safi ko'paygandan ko'payaversin. Mana shunday baxtli, chiroyli kunlarni oila bag'rida, yaqinlar davrasida yana ko'p bora nishonlamoqlikni Allohim nasib etaversin. Qalbingizdagi mehru muhabbatni, yuragingizdagi iymon halovatni yaratganim hech qachon ayirmasin. Har bir o'ylagan orzu istaklaringiz, niyat va tilaklaringizga sizni sevgan ummati-yu bandalari qatorida yetkazaversin ilohim. Ilohim, Allohim uyingizga nur, qalbingizga huzur, ishlaringizga esa omadlar ato aylayversin. Topayotgan halol daromadlaringizga yaratganim barokatlar bersin. Har bir bosgan qadamlaringiz fayzli, har bosgan yo'llaringiz nurlarga to'lsin. Hamisha mana shunday go'zal kunlarning sohibasi bo'ling. Baxtlilar ichida eng baxtlisi, omadlilar ichida eng omadlisi bo'lavering ilohim. Yana bir bora ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat, kam bo'lmanglar. Doimo chehrangiz quyoshdek kulsin. Ko'zlaringiz quvonch mehrga to'lsin. Uzoq umr ko'ring, baxtga burkanib, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Allohning sevimli bandasi bo'ling. Baxt, omad qarshilab yuzlarga to'ling. Hamisha biz uchun salomat bo'ling. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin deb mana shunday chiroyli nomalarni yo'llab qolibdilar. Ha, rahmat, kam bo'lmang. Biz ham albatta mana shunday samimiy tilaklarga qo'shilib qolamiz. Yuzlardan oshib minglar bilan yuzlashib yuring deymiz. Doimo mana shunday yoshlarni ko'pini ko'rib yuring ilohim. Rahmat, o'zlaringdan ishlaringga rivoj bersin. Tashakkur. Boshlangan kuningiz xayrli bo'lsin. Kun davomida sizni yaxshi kayfiyat tark etmasin deymiz. Ayyomlarni yaxshi o'tkazib oling. Salomat bo'ling. Xo'p, rahmat. Ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshi ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizda. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. bahordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, Yaratgan asrasin sizni iloyim. Sevingim, seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Happy.